18-mart 2026-yil Andijon viloyati Baliqchi tumanida fermadan video tayyorlayapmiz akalar. Sotiladigan 4 dona zotka semental buqalarimiz video davomida kichkina buqachalardan ham 8 dona bor. Ularni ham hammasini ko'rsatib o'tamiz. Bir donadan like tugmasini bosib, Telegram gruppalarga, chorva ishqibozlariga videolarni podelitsiya qilib qo'yish esdan chiqmasin. Aloqa uchun nomerlar ekranda bo'ladi. Kimga qaysi biri ma'qul kelsa, kelib ko'rib savdo qilib olaverasizlar. Obuna bo'lmay ko'ryap turganlar obuna bo'lib qo'ysanglar, har doim videolarimiz sizlarga birinchilar qatorida SMS tarzida yetib boradi. Zotga yaxshi buqa izlaganlarga 4 dona bor akalar, katta kichigida. Qaysi biri ma'qul kelsa savdolashib olaverasizlar. Eng kattasi mana shunisi. Bulari o'rtachalari bir dona sal yoshirog'i ham bor. Lekin unisi ham zotga qo'shsa bo'laveradi. Hammasi zotbob, 100 semental buqalar. Holatlarini ko'rib turibsizlar. Yeb ichishi, sog'ligi hammasiniki xohlasa joyida. Oyoq qo'llari hamma yo'g'i butun. Qonun tekshirib olaman deganlar kelib mana shu joyda bemalol tekshirib olsanglar ham bo'laveradi. Eng yoshi mana shunisi. Bulari kattaroqlari. Katta sigirlarga ham, katta fermalarga ham behijolat hammasini qo'shsa bo'laveradigan ishonchli joyda. Rangi ro'ylari hammasiniki joyida. Endi tashqariga olib chiqib, sheriklarni ajratib, imkon qadar ko'rsatib qo'yapmiz. Telefonda ko'ringani hech narsa emas. Kelib ustida ko'rib olaverasizlar. Orqalarini ko'ryapsizlar buqalarda. Sortiga, sifatiga o'zingizlar baho berib qo'yaverasizlar. Bemalol olib qo'shsa, buzoqlari ham o'ziga o'xshagan zo'r chiqadigan buqalar. Uni qaranglar. Hech qaysi tish buzga yo'q-a? Tish buzga yo'q. Hammasi buzoq. Birortasini burnida dog'i yo'q, boshqasi yo'q. Stakan tuyoq. Endi yetalab berishda iloji yo'q akalar. Bir-biriga yugurib boradi buqalar. Shuning uchun imkon qadar turgan joyida ko'rsatib qo'yapmiz. Hammasi to'qol akalar. Bemalol zagonga qo'shib yuborsanglar bo'laveradi. Endi kuydirgandan keyin 1-2 sm dan hammasi ham ba'zilarida chiqib qoladi. Birida bor, birida yo'q, aslan bo'lib qolgan. Lekin unisi qiziq emas. Sortiga, sifatiga oladigan. Orqalarini qaranglar. O'ta go'zal. Aytib o'tganimizdek, hech biri tish yorga yo'q. Eng kichigi ham 13-14 oylik bo'lsa, mana kattalari 16-17 oylikda. 500 kilodan 700 kilogacha desak, xohlasa yolg'on bo'lmaydi. Kelib bemalol o'zingizlar ko'rib olaverasizlar. Hamma narsasi joyida. Zotga o'qistaganlarga ma'qul kelaveradigan. Holatiga qarab kelib, qaysi biri ma'qul kelsa, savdo qilib olaverasizlar. Bir-biridan kuchli. Hammasi ham prosta yoshlarida 1-2 oylik bir-biridan farqi bor. Lekin eng kichigini ham boqsa, mana shulardan kam bo'lmaydigan bo'ladi. Chunki hammasini sorti bir xil tozalari. Eng qizig'i narxida akalar, narx juda ham yo'lida. Kimdir ko'rib hozir palon narxdan aytadi deb turgan bo'lishi mumkin. To'rovini bir joyga oladigan odam bo'lsa, agar kattaroq fermaga yoki shuni olib tonnalik qilib boqoraman degan vohali akalar bo'ladigan bo'lsa ham, e'tibor berib qo'yasizlar. 500 kilodan 700 kilogacha kelaveradi. Shuni o'rtasida bir joyga to'rovi 48 milliondan narx so'ralyapti. Tanlab olishga bo'lsa, endi tanlashiga qarab plus-minusini kelishib olaverasizlar. Bir-biridan 1-2 million farq qilaveradi. Lekin bir joyga olaman, to'ralasin deganga 48 milliondan. Mashimoldi narxida mana kattalari ham, eng kattasi ham qo'yilyapti. Xo'p, bular endi kattalik qiladi. Men ham boqib, mana shunday qilib katta qilib sotaman deganlar bo'lsa, 8 dona kichkinalaridan bor. 8 dona kichkinalari bor. Ularni ham hozir tashqariga olib chiqib, hammasini ko'rsatib qo'yamiz. Mana yaqindan olib beraman. Bak. Ularda hech birini dog'i yo'q. Zotga behijolat tushaveradigan. Xo'p, endi bir qo'ra qilib olaman deganlarga akalar 8 dona semental buqachalar. Mana qaranglar. Ichida o'ta kuchlilari bor. Hammasi ham kuchli. Tanlab olaman desanglar ham ma'qul kelaveradi. Bir joyga bir qo'ra qilib boqaman desanglar ham ma'qul kelaveradi. Eng kichigi 5 oylikdan
10 oylikgacha. Kichkinasidan bir dona bor xolos. Asosan 8 oy, 9 oy, 10 oyliklari. Mana. Lekin kichigi deyapmiz u, kichigini ajratib ko'rsatsak ham, misol sutga to'yib, zo'r bo'lib o'sgan. Mana kichigi. Mana shu ikkitasi sal yoshrog'i. Rangi ham o'zi bir xil ekan, jupqa olsanglar ham bo'laveradi. Yeb ichishi, sog'ligi, hamma yo'g'i, hamma narsasi joyida. Kelib, xotirjam o'zingizlar ham ko'rib olaverasizlar. Bir qo'ra qilib, yaxshi buqalardan chiqsa olib tashlab qo'yaman deganlarga hammasi ma'qul kelaveradigan. Oyoq qo'llari hamma yo'g'i joyida. Hammasini endi ichkaridan tashqariga olib chiqib, qo'ldan kelgancha ko'rsatib qo'yapmiz. Eng kichkinasini ham bo'ylarini 1.10 desak, kattalari 1.25 dan bemalol chuchuk kelaveradigan. Hammasi shoxlari kuygan. Hammasi zagonbob to'qol qoladi. Tuyoqlari istagan tuyoqda. Rangi ro'ylari hamma narsasi joyida. Toza avstriyskiy semental buqalardan chiqsa, bir qo'ra qilib boqaman, tonmali yo'guncha deganlarga ma'qul kelaveradigan. Telefonda ko'ringandagidan ancha a'lo holatda, chunki imkon qadar mollar tarqoq yuribdi. Uzoqdan ko'rsatib qo'yapmiz. Mana eng kichkinasi. Yeb ichishi, sog'ligi, hamma narsasini kelib bemalol xotirjam ko'rib olaverasizlar akalar. O'zi bunaqa 10 ta boqadi yo'llarga bir joydan chiqishi juda qiyin. Ko'proq bitta ikkitalab terishib oladi. Bu yerda mana tayyor bir qo'ra. Kelib ko'rib xotirjam ustida savdo qilib olsanglar bo'laveradi. Narxi ham baland emas, faqat pul bo'shatishga yengil qo'yilyapti akalar. 35 milliondan hammasi 8 tasi bir joyga bo'lsa 35 milliondan narx so'ralyapti. Qizzavatsoy to'qonlari ham bor. Tanlab olishga bo'ladigan bo'lsa, o'ziga qarab kelishaverasizlar. Bitta olganga ham, hammasini optim qilib olganga ham sotilaveradi akalar. Kimdir optim olib baylab boqadi, kimdir bitta ikkitaga imkoni bor. Bemalol bitta zaril bo'lsa ham, eng kichigini olaman desanglar ham telefon qilib savdolashib olaverasizlar. Tanlab olishga endi o'ziga qarab kelishaveradi. Eng muhimi hammasi sog'lom, hammasi chiroyli mollar. Telefonda katta kichkina ko'rinib qoladi. Ustida kelib ko'rsanglar, puliga arziydigan narsalar. Oldi, orqasi, rangi, ro'yi, sifati hamma yo'g'i joyida. Veslari ham bo'yiga nisbatan to'la buqalar. Hammasini ko'rib turibsizlar. Chiroyli narsalar. Yana ham zo'r tomoni, voha tomonlarga bir mashina qilib olib ketaman, optim chiqsa olaman deb kutib turganlarga ham tayyor bir mashina. Shuda kelib optimiga savdolashib, bitta bo'shatishga desanglar, narxini kelishtirib berishadi. Qaranglar. Sigir deganlarga ham bor. Ularni zagonda ko'rsatib qo'yaveramiz sigirlarda. Muhimi sotiladigan mol ko'p akalar. Kelgan odamni ishi bitaveradi. Bemalol mol olaman deb keladigan odam bo'lsa, xudo xolasa yoqadigan mollar bor. Narxlari ham baland emas. Polvonni qaranglar mana. Bir-biridan kuchli narsalar. Misol, ichidan zo'rin tanlab olaman degan odamga ham behijolat ma'qul kelaveradi. Shu bitta aybi ularda pardoz yo'q, hech narsasi yo'q. Prosta shuni zagondan quvib chiqib, tashqarida ko'rsatib qo'yapmiz. Kelib, xotirjam ustida ko'rib olaverasizlar. Mana o'ta qo'pol, o'ta polvonlaridan bor. Sigir olaman deganlarga akalar bularni endi joyida ko'rsatib qo'yaveryapmiz. Sigirni o'ta go'zallaridan bor. Holatlarini ko'rib turibsizlar. Bolaliklari ham bor. Bolalarini ham ko'rsatib qo'yaman. Monovi tashqarida boylab ko'rsatgan buqamiz mana. Zotda yurgan buqa o'zi. Kichkina mollar emas, sigirlari ham hammasi tonali kelib, sigirlardan tanlab olsanglar ham bo'laveradi. Mono ham yangi tuqqan bolasi buqacha akalar. Bolasini ham ko'rsatib qo'yaman. Mono sigirni ham bolasi buqacha. Mono buqa ham zotga behijolat ma'qul kelaveradi. Zotda yurgan mol. Xo'p, bu tomonda bo'g'ozlaridan bor. Mana tonaligidan so'raganlarga anaqa nemis bo'g'ozlardan. Menga birinchi qoringa bo'g'oz xunajin yaqinidan kerak deganlarga bo'g'ozdan ham bor xunajin. Xunajinni ham ko'rsatib qo'yaman. Kimga buqa zaril, sigir zaril, anaqa bo'g'ozlardan kerak deganlar bo'lsa ham bemalol
kelib ko'rib olaverasizlar akalar. Har doim mol bo'ladi. Kim qaysi kuni ko'rayotgan bo'lsa ham telefon qilib kelib ma'qul keladiganini tanlab olaverasizlar. Mana ikkala sigirni bolasi bor. Bolalarini ko'rsatib qo'yaman. Mana buqa o sigirni qochiryapti menimcha. Zotga buqa olyapti turganda rosa ko'p so'raladigan savol bo'ladi, molga irg'iydimi deb. Molga quv yurib qochiradigan buqa. Chunki bu yerda mana anchadan beri zotga yuribdi, ishtahasi zo'r. Like bosib qo'yish esdan chiqmasin akalar. Juda ham ko'pchilik like bosmasdan ko'ryapti. Kommentariyaga fikrlar yozib qo'yinglar. Mana bu tozalaridan qayerda bor ekan, chiqsa olaman degan tanish bilishlarga videoni podelitsiya qilib qo'yinglar. Har doim bo'ladi yaxshilari, tozalari. Xo'p, buzoqlarni ko'rsatib qo'yaman. Ikkala sigirni, mana shu sigir bilan mana shu sigirni bolasi bor. Bolasini ko'rsatib qo'yaman. Mana bu zagondagi polvonroq sigirni bolasi bu qocha. Ajratib qo'yilgan. Yangi tuqqan deganimni bolasini endi ko'rsataman. Bunisi yangi tuqqan sigirimizni bolasi, gibrid, shved buqadan qochgan. Shunga shvedga gibrid tug'ilgan. Onasi mental, onasi bilan sotiladi. Bu ham buqacha akalar. Kelib bemalol ona bola qilib olsanglar bo'laveradi. Endi bu boshqa zagonga ketib qoldi. Onasini oldida ko'rsata olmadim.